Ona degan so'zga egasidir vatan. Ona duosidan qutlug'roq ne bor? Temuriy qalbida mehr jo'sharkan, zako ko'zi bilan qaraydi me'mor. Ramziy timsollarda ibrat mujassam, bir lahza o'zligim ko'rgandek bo'ldim. Gohu jon koyitging kelmaydi zinhor, rizqu ro'z tinchlikka yo'qdek nihoya. Ammo chovutishoy kalxatlar ham bor, neki aziz bo'lsa shartdir himoya. Yurtdoshim, haykalni aylab ziyorat, ruhingni mardlikka o'rgatgil sen ham. Vatanga qasamyod qilgil va abad uni yuragingga o'rnatgil sen ham. Muqaddas mehrobdan boqarkan onam poyida tiz cho'kib turgandek bo'ldim. Yurtdoshim, haykalni aylab ziyorat, ruhingni mardlikka o'rgatgil sen ham. Vatanga qasamyod qilgil va abad uni yuragingga o'rnatgil sen ham. Muqaddas mehrobdan boqarkan onam poyida tiz cho'kib turgandek bo'ldim. Hech kimga hech qachon bo'lmagay qaram, ona yurt qoshida tiz cho'kkan o'g'lon. Eng ulug' qasam bu onaga qasam, eng buyuk qasam bu yurtga begumon. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdir azal. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday Sizlarni xalqimiz e'zozlaydi, qadrlaydi. Mana shu ota-bobamiz mana shunday har kun duo qiladiki, shu mudofaamizni mustahkamlashga bolalarimiz sog' salomat bo'lsin, oilasi bilan tinch bo'lsin. Mana shu xalqimizni millatini yetkazishyapti. Sog' bo'ling.